Ayol gene beni tanımaydı söz. Kaba susam ne olmuşsas. Bey payız kana verim. Ne mümkün ne ku telefon ka. Zaleda. Operler onga kör sataptı. Mana bu bok odurdu. Kanaka zaman bu masa korkup yaşaş gerek ekan da. Ana şu menge söz zaleda söz binosu da kol kütargen kodum. Katta leytenant. Ben nimaga qo'l qo'yishim kerak? Aybimga o'qirorman deb yozib qo'yibdi. Bilmasdan so'kib qo'yibman. O odamni ko'rmagan bo'lsam men. O'sha voyenni narushniki bor ekan. Voyenni kichkinagina temir. Yo'l zamnachani. Da. Atsplini qilib olib, hamma tomonlarni mahkamlab, uyimizni oldidan 18-20 kishi bo'lib kelgan. Meni ushlashga ma'muriy ish bo'yicha ekan. Menga intervyu bergan Hamroqulov Olim Yazdonovichga yurist konsultga 5-4 ga beribdilar. Nariman va Yulduzni men o'sha kuni haqoratdan qilgan emasman. Bahodir Hasanov degan blogerimiz o'sha kuni o'sha suhbatda yo'q edi. Здравствуйте. Вот вы сейчас сейчас идёт судебное заседание над Bahodirom Hasanovim. Hamroqulov Olim Yazdonovich degan odam menga intervyu berdi. Yonidagi yerni egasi qanaqadir yo'lni topib, shu 2011 yildan beri shu yerni egallab olgan ekan, yo'lni buni bu odam yo'lni to'sgan ekan, yopgan ekan. Keyin buldozerlar bilan to'proqni kovlab sotayotgan ekan. Tabiatga 8 milliard so'm zarar yetkazgan ekan. Daraxtlari hammasi qurib ketgan edi. Suv bergani yo'q. Şu adam ana şu narsalarını aytıp beriyordu menge intervyusiga. Dobry vechir Samarkand, dobry vechir Uzbekistan. Тогда мы обращаемся к хакиму Самаркандской области, нашему уважаемому Эркинжону Акбутовичу, также министру госком экологии Республики Узбекистан, генеральному прокурору Республики Узбекистан. Представьтесь, пожалуйста. Я Хамроқулов Олим Яздонович, работаю юрисконсультом фермерского хозяйства Сам Агротекс, который земля здесь вот находится. Вот с этой с правой стороны. Рядом с нами в 2013 году, 6 марта, была выделена земля 0,25 сотых для ведения дехканского хозяйства. Пред прокурором, да, мне угрожали вот здесь. Я отступился. Это в ноябре месяце 2023 года произошло. Бүгін хадисе шундан иборат, асли башланышы, да, мана шу ишлерді. Keyin uni ijtimoiy tarmoqqa chiqqandan keyin o'sha yurist menga telefon qilyapti-da, aytayaptiki, bir avtobusmi, ikki avtobus odamlar kelgan, komissiya kelgan, o'zimizni tekshiryapti. Nimadir bo'lyapti. O'sha yerning egasi, egalab olgan ayol kishi, ayolgina Narimonova Yulduz degan odam, shu fuqaro ayol hokimiyatda qaysi bir adilda qarindoshi ishlar ekan. Viloyat hokimiyatida, Samarqand viloyat hokimligida. O'sha endi komissiyani jo'natdi. O'sha kuni komissiya borgandan keyin bizni ichki ishlar bo'limidan adil terrorizmdan mayor Rustamov Rustam Alisherzoda menga telefon qilyapti. Masalan, chiqay Rustam aka tinji boshladimi ish qilib? Tinji aka, faqat mumkinchalik majburiyatga endi aqlim yetmadi. Ha, tinji boshladim shu zotdan. Ammo axirangish kuchada aka. Axirangish qalo mar. Narimonova Yulduz ustagachasku. Narimonova Yulduz. Kim bu? Qizi bor. Borolmayman deb, men Toshkentga ketyapman. Yo, kelishingiz kerak deb menga popisa qilyapti. Kelmasangiz bo'lmaydi. Nimaga men borishim kerak? A shu sizni so'rashyapti bir ikki kishi. Men dedim, Toshkentdan kelsam, keyin boramiz, suhbatlashamiz. Yo'q, o'zi majbur bo'lib kelamiz deb uje o'sha vaqtdan beri popisani boshlandi-da. Kim bilsak o'sha kuni kechasi o'sha menga intervyu bergan Hamroqulov Olim Yazdonovichga yurisconsultga 5-4 ga beribdilar. Ayolginani so'kding deb. O'sha kuni men Joy Abbosda bo'lmagan bo'lsam. Yesemani. Dastashonma sangin zaif. Qattiq. Meni shamimda yomon narsa qilishga. Siz
sizga huquq berdi. Nima haqingiz bor? Nima haqingiz bor? Yer davlatniki. Nima haqingiz bor? Ayol kishini nomini bulashga. Ozaka chetdan. Ozaka. Nima uchun sizni blogeringiz mendan yoki hokimiyatdan so'ramasdan? Nima uchun kimsiz? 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 Nima haqingiz bor? Men kimman? Men undan keganman. Osmondan tushganman. Men kimmanmi? Nima haqingiz bor meni nomimni so'rashga? Davomida yerni qor qilib qo'yishga. Sizda nima haqingiz bor? Siz kim berdi? Sizga kim huquq berdi meni nomimni so'rashga? Kimsiz? Nima haqingiz bor? Qachon sizga 20 pul ko'tardi? Ha? Shu yerda pastga ko'tardinglar. Ko'tardinglar. Xodimlarni ham qoraydi. Men meni yerimga, meni yerimga chiqib, harom qilishga, ayoq qo'yishga sizga haqingiz yo'q. Yer sizga bor. Davlatni haqi bor. Xalqni haqi bor. Lekin sen haqing yo'q. Sen haqing yo'q. Sen haqing yo'q. Qayerda tursang, qayerda tursang. Turgan joyimda hamma guvohlik beradigan, hamma guvohlik ko'rsatsa, hamma guvohlik mana ko'rdingizmi? Meni yo'limda chiqsangiz, xohlagan joyimda. Nima qilasiz? Nima qilasiz? Nima qilasiz? Men bilan janjallashib ketmaysiz. Ha? Siz ham meni yo'limdan chiqmang. Xo'p. Nima qilasiz? Men buni bo'lsasiz. Menga berasizmi? Menga qara. Fermer xo'jalikda yo'li yo'qmi? Mana bu yerga edi, yo'qmi? Nima fermer xo'jalik qo'ymi? Fermer xo'jalik mana yer, mana yo'l. Mana yo'l. Mana yo'l. Mana bu fermer xo'jalikda puli yo'qmi? Fermer xo'jalikda Samsung'i yo'qmi? Menga qara, qolganini saqlab qo'yman men senga. Nima qilasan? Bo'ldi, bo'ldi, ota, ota. Qarama. Nima? Ha, shu kamnasan edi, ammo bo'ldi. Bu kişinin şahaneye hiç kendine yamam kapmıyor. Yok, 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 zaps kılıyorsun. Yok, şaşma yok. Zaps kılmasa, kim çıkardı? Bunca adamını topladın mı? Çünkü buna kadar birbirlerin yamına kadar. Bunca adamını güzel toplamadı. Beni çakmıştı. Ben kendim. Bro, narsa kutlu işim. Durunma. Estiniz mi? Uğur ozanı. Ama, bro, narsa etken imaj mı? Hakik ettik, yürü. İçki işlerine koyarız. Bir de buna da odak topladın. Bir yer mi? Televidini yapalım. Televidini yapalım. Arkacan, orayla. Televidini Opa yürüyün. Opa. Facebook'ta çıkış kılıyamam. Eski pasiyon basını aradım açmışım öldü. Benim oğlum. Bu kişinin oğlu. Bu reportaj olasın ki. Ay oldu bindirin ya. Opa. Bu adam reportaj olsun ya. Azı 5 minitte kelamız. Bula bir mal. Kelamız. Kılmagan bölsem o tamamda. Kanaka kılıp yana mani üstümden ham. Ayol yine arıza verirdi ki Hasan'ı bakıdıran beni söktü. Ne mi deyip söktü? Ha ahmak deyip. Söktü, bakır çakır kıldı deyip arıza vergen eken. Şu arıza söt bölüşüne maksadı arıza tuşkan, arızaçı öşe ayol kişi eken. İçki işlerde borganımızdan keyin öşe bunu bildik. Hop, borduk içki işlerde menge çakır o kokuzunu vergeni yok birinciden. Keyin dadam çıkıp oğlum toşkenge. Bana takdari muhabba masalim boğdur muhabba deyin. Obay odaman akışta gibi olsat, yavrunu cinayeti sakınlar kavuşat, ben hayır olmam. Avruşun arıza samancım. Avay kadar gibi olsun. Avruşun arıza narafsa, çisa baba narafsa, bizi konu talabaşa bu yüzünde ki esin ki. Pay vesken hafız ondaki bu şan, vay kadar. Yangamlı mı modeli, vay kadar bir damla konu var, cumbar özler. Şubuki gabız adam, ama tutam, doğru mu? Can gelmiş mi? Ha, ama can gel ama. Şu bana müşün olsaydı bu, naş nokta gibi renk etsin. Harizo mu? Hemiriz çankısa mı bilen bu? Oza köy barafta bir akas yoktan bilirse bu. Ama ozu, avuluşun arızası ama... Ama asıl sadece bunun... Mahmedo'nu şubo kato nomad eti o, koroy davlat ki o, şubo rabarato fıso nomad eti ondan. Ne, arıza mı? Arıza, hamun bayağı... Ki arıza kaki akı? Yaptım kasma. Tekrar ben geldim. Mana akşamız kafamda mı? Kişi kuma mı bunu? Davet olmuyor. Sana mı? Sana mı? Katı
Melisa xodimas taklif qilganmi ichki ishlar qonun. Yo'q, yo'q, salbashon bo'lishadi, bunda sababi bog'liq bo'lishadi. Endi mana uchun Melisa qonun talabasi bo'lsin. Qaysi bu povestka pishirasan? Tamam. Siz povestka pishirasan. Anam tu. Povestka asosan beramisiz. Be povestka nima beramiz? Ne ne mumkin eko telefonga bio kimchin xiga pozo bekorsa eko. Hozir xonadon men 10 haftagimi onaqa? 10 haftagidan digar povestka doagidan mana men kushmu chuvogimdagi. Moz raba yon dilas qisqa yon siyachmo javon antiy etko javob mitedmi? Mana yo'q, nomatan chishmi? Nodir nomam aka. Nodir jon, men jonga. Famlim mumkin emas, men sema video bekse. Ha, ha, kisem akun xotira. Deytum ben, xoytum ben umoda asku men 3 haftagidanda. Hamsedmi? Xoyit povestka bo'lsa, povestka emsam ariza has. Aşu, payızda teyde çıkayım, muamma neyse haka? Yapmayız. Konunlu boşalt, konunlu. Oğuz mu payızda olmuyor ama oğuz? Şu, soğuk boşalt. Şakırık oğuzunu verseleriz, albatta yetip burada dese, şakırık oğuzunu bir oradan vakit öte yaptı, o kelip operler şu mahallemizin umuman atıplini kılıp olup, hama tomundan mahkamlar uyumuzun olduğundan 18-20 kişi bulup ki yani, beni uçlaşken, mahmuri iş büyüyecekken. Suat 3'ga ichki ishlar binosiga borishingiz kerak deb chaqiruv qog'oz berib ketdi dadamga. Yarim soat qolgandan keyin mayli men shu yerda edim Samarqandda bordim. Borsam ichki ishlarga advokatni qo'yishmaydi. Suat 3'ga borgan bo'lsam suat 6 larga yaqin 5 yarim largacha advokat kira olmaydi. Mashinani ichkariga olib kirib ichki ishlar xodimlari meni sudxonaga olib bormoqchi. Ma aytayapman advokat kirmagan bo'lsa, uydagilar bilmaydi. Men sudga borayotganlaringizni aytmaysizlarmi desam, bundan batar bo'lishi mumkin. Nimaga san tanqid chiqarasan? Bizlar ko'rsatamiz senga tanqid chiqarishni. Mana shunaqa popisalar qilib, jismoniy kuch ishlatyapti. Ana shu menga sud zalida, sud binosida qo'l ko'targan xodim, katta leytenant Hayitboyev Adhamjon. O'sha voyenni narushniki bor ekan, voyenni kichkinagina temirli, kichkina va o'shani qo'lga kiyib uryapti. Mana sheringa uryapti, mashina haydab turib. Undan oldin ichki ishlarga bayonnomani rasmiylashtirib, tushuntirish xatlarini yozib, mana bu yerga qo'l qo'ying deganiga, men nimaga qo'l qo'yishim kerak? Ha, aybimga iqrorman deb yozib qo'yibdi. Bilmasdan so'kib qo'yibman. O odamni ko'rmagan bo'lsam, men Narimon va Yulduzni hayotimda qanaqasiga iqror bo'laman desam, popisa qilyapti. Bilasanmi, meni amakim Sirdaryodan nachalnik milisa, majag'ingni chiqaraman, menga hech nima bo'lmaydi deb, o'sha ichki ishlarni binosiga menga aytyapti bu gaplarini-da, jurnalist odamga aytyapti. Endi haqiqatan ham agar amakisi Sirdaryoda nachalnik milisa bo'lgan bilan bu jurnalistlarni urishi degan gap emas-ku. Sudga no'g'rimatsizlik. O'sha faysida ham urayotganiga 3 kishi bo'lib. Qozi kirib kelyapti. Samarqand tuman jinoiy ishlar bo'yicha sudining raisi Rajabov Nodiraga kirib kelyaptilar. Men aytayapman, qozi bu qanaqa zamonga kelib qoldik. Ichki ishlar xodimlari jurnalistga qo'l qo'tyapti, ko'taryapti shu sudning binosining ichida. Desam, o'sha keyin qozi rahmat o'sha qoziga ham sud raisiga, "Balla, yigitlar nima qilyapsizlar sizlar?" deb ularni ozgina urishib qoldi. Bu yerga men sudyami yo sizlarmi deb ularni urishdi haqiqatan ham. Zalga hamma operalar kirgan, advokat kira olmaydi. Soat kechasi 9:00 menga sud qilyaptilar. Kechasi soat 9:00 2 marta skori kelyapti. Anke xosh shaxsiy bo'lishas. Biz seriski nish bo'lmi? Ha, parni jeren badat qilmanda, biz beriy fastan qilib. U meni bol shas. Na Ufa. Imo patechnik pax. Если иметь, который мне бросит, то он нам берет.
Eksiz daş kodluyum. Eksiz daş kodluyum. Yakıl daha kodluyum. Nasıl da? Hozir endi ijtimoiy tarmoqdan chiqqandan keyin prokuratura bir oydan keyin uje ishni boshlagan. Mana 28 bugun 21 bo'lsa agar 18-19 kun bo'libdi xizmat tekshiruvi hali ketyapti UVDga. Samarqand ichki ishlar ana u bosh boshqarmasiga UVDsiga. Haligacha xizmat tekshiruvi ketyapti. Javob bergani yo'q. Video tasvirini ham zo'rg'a oldik. Oliy sudning Zafar Fayziyev degan odamni qabr sayyor qabuliga kirib, rahmat o'sha Oliy sudning raisiga o'sha odamdan ariza berib, iltimos qilib oldik. Bizlarda o'zimizda ariza beruvdik, javob keldi, haqqing bor o'z hisobingdan olish video tasvirini senga tegishli bo'lgan qismini deb, lekin o'shani ham bermadilar. Disk opke, fleshka opke beramiz, bugun, erta, kechqurun, bir kun kutib o'tirdik, bermadi. Bu qanaqa zamon? Bo'lmasa qo'rqib yashash kerak ekanda, demak. Tanqidni chiqarmasak u fuqaroning qarindoshi hokimiyatga ishlasa, demak, unga umuman gapirish mumkin emas ekan. Daraxtlarni ham kessa, yerni ham kavlab sotsin, kamaz, hammasi tasviri bor. Hammasi fakt. Havodan olib chiqarmaymiz-ku. Kimga bu murojaat? Bo'lmasam respublika prokuroriga qabuliga boraman. Men u odamni ko'rganim yo'q hayotimda. So'kganim yo'q, ahmoq deganim yo'q. U odam meni tanimaydi. So'kga olib keldilar ayol bilanini. Ayolgina meni tanimaydi söz zalida. Operlar unga ko'rsatibdi, mana bu Bahodir deb. Keyin o'sha meni ko'rsatyapti. Ikkita olib kelgan guvoh ham meni tanimaydi. Yana chiqib o'ziga mos qilib intervyu beryaptilar. Davlat teleradio kompaniyasiga. Hasanov Bahodir degan faloncha bloger ekan, keyin bizlar qiziqdik, bizlar o'tib ketayotgan edik, 50 kishi to'plab turgan ekan. Qarasam Bahodir u odamni so'kyapti deb yolg'on guvohlik beryapti xudodan qo'rqmasdan. Endi ariza bergandan keyin isbotini topmadi u. Man so'kkanim, o'sha joyda bo'lmaganman, boshqa odamlar videosini tashlab berdi. Rahmat o'sha odamlarga. Haqiqatan ham u yerda komissiya bo'lgan Joy Abbosda, lekin men bo'lmaganman. Ana shu video tasvirini ariza qilib, ilova qilib berdik ichki ishlarga. Xizmat endi boshlayapti. O'rganishlar surishtiruv ketayotgan vaqtda guvoh qochib ketyapti. O'zbekiston territoriyasidan chiqib ketyapti. Chet elga qarab. Yo Rossiyada, yo Izroilda hozir u. O'zi yana aytyapti jo'ralarigaki, ana shu militsiyalar meni qo'shtirdi deb Telegram kanalida yozyapti jo'rasiga. Jo'rasi bizlarga beryapti u ma'lumotlarni. Yana bilmadim bu qanaqa zamon. O'sha mayor Rustamov Rustam qo'l ko'tarayotgan Haydboyev Adhambek ularning nachalniki, shularning boshlig'i, podpolkovnik Tolibov Naim va boshqalar. Bitta ma'muriy ish bilan shunaqangi jiddiy tashkilotning xodimlari shug'ullanib kelar ekan. Yana ichki ishlarni binosiga kirgandan keyin xodimlar aytyapti. Senga nima kerak edi shu viloyat hokimi bilan, hokimiyati bilan ana olishuv qilib. Meni mavzularim svetofor bo'lsa, ostanovka bo'lsa, asfalt yo'llar, yomon yo'llar bo'lsa, menga murojaat qilsa, odamlar ariza bersa, ijtimoiy tarmoqqa chiqarasanmi? Men aytaman, men gapirib beraman, shuni chiqar desa, men nima qilishim kerak? Kim bilan maslahat qilib? Bu kanal meni profilim bo'lsa, yana popisa qilib seni profilingni yopamiz deyapti. Profilingni yopamiz. Ha, yopinglar, bo'lmasa. Qachongacha bu? Bu ham hodisa shundan iborat.